Hozirda amerikalik harbiy rahbarlar sudga Rossiya tergovida yordam berishga qarshi. Sababi ular amerikaliklarning jinoiy javobgarlikka tortilishi mumkinligidan qo'rqmoqda. Bu haqda Financial Times orqali xabardor bo'lamiz. Zarbalar fonida Ukraina havo hujumidan mudofaa tizimlarini qabul qilib boshladi. Wagner tarkibida urushga jo'natilgan o'zbekning jasadi olib kelindi. O'zbekistonda yangi konstitutsiya bo'yicha referendum o'tkaziladi. Assalomu alaykum. Kun yakunida Daryo O'z jamoasi bugunning eng muhim voqealaridan sizlarni xabardor etishda va hodisalarni sharhlab borishda davom etadi. Pentagon Rossiyaning Ukrainadagi jinoyatlari dalillarini xalqaro sud bilan bo'lishishga to'sqinlik qilmoqda. Hozirda amerikalik rahbarlar Rossiya tergovida sudga yordam berishga qarshi. Sababi ular amerikaliklarni jinoiy javobgarlikka tortilishidan qo'rqmoqda. Bu haqda New York Times orqali xabardor bo'lamiz. Biden ma'muriyatidan tashqari razvedka idoralari, davlat va adliya departamentlari dalillarni sudga taqdim etishni ma'qullaydi. Prezident Joe Biden haligacha boshi berk ko'chadan chiqish yo'lini topa olgani yo'q, deyiladi xabarda. Gap xalqaro jinoiy sud bosh prokurori Karimxon tomonidan 1 yil avval Rossiya bosqinidan keyin boshlangan tergov haqida ketmoqda. Dalillar orasida Rossiya rasmiylarining fuqarolik infratuzilmasini ataylab nishonga olish va minglab ukrainalik bolalarni bosib olingan hududdan o'g'irlab ketish haqidagi qarorlar materiallari mavjud. Ayni vaziyatda Joe Biden ma'muriyati yopiq eshiklari ortida Amerika buni qilishi kerakmi yoki yo'q degan siyosiy munozaralar ketmoqda. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Ukraina qurolli kuchlari AQSh va Germaniya va'da qilgan havo hujumidan mudofaa tizimlarining birinchi qismini qabul qilib oldi. Bu haqda Financial Times xabar beradi. Nashr ma'lumotlariga ko'ra, qabul qilingan kompleksdan foydalanish hali boshlanmagan. Nashrning aniqlik kiritishicha, hozirda Ukraina Niderlandiyadan ham bir nechta Patriot raketa tizimlari yetkazib berilishini kutmoqda. 2022-yilning kuzidan beri Ukrainaning energetika infratuzilmasiga zarbalar berilayotgani sabab, mamlakatni havo hujumidan mudofaa tizimlari bilan ta'minlash zarurligi bir necha bor ta'kidlangan. 2023-yilning fevralida Fransiya va Italiya o'rta masofaga mo'ljallangan Zenit raketalarini Kiyevga topshirishga va'da berdi. Ayni paytda Ukrainada Germaniya va AQSh tomonidan yetkazilgan mudofaa tizimlari bor. Rossiya tomonidan urushga yuborilgan o'zbekistonlik erkak halok bo'ldi. Qayd etilishicha, u 30-yanvar kuni Ukrainadagi qurolli to'qnashuvga jo'natilgan. 50 qal'alik 43 yoshli fuqaro jasadi hozirda O'zbekistonga olib kelindi. 2019-yil noyabr oyida ishlash uchun Rossiyaga ketgan o'zbekistonlik o'sha yilning dekabr oyida janjal sabab qamoqqa olingan va 5 yilga ozodlikdan mahrum etilgan. Fuqaro Rossiyada yashaydigan singlisiga o'zini qamoqdan Ukrainadagi urushga yuborishmoqchiligini aytgan va 2022-yil dekabrdan boshlab u aloqaga chiqmay qo'ygan. Ushbu shaxs bilan tanish bo'lgan insonlarning aytishicha, u ishlagan joyga snaryad kelib tushgan. Marhumning ukasi jasadga jiddiy shikast yetgani sabab uni tanib bo'lmagani va akasini bo'ynidagi chandiq orqali ajratib olganini aytgan. Avvalroq Wagnerchilarning 90% mahbuslardan iborat ekani ma'lum qilingandi. Hozirda Wagner chechenistonlik mahbuslarni ham Ukrainadagi urushga jalb qila boshlagan. Eslatib o'tamiz, dekabr oyida Ukraina qurolli kuchlari Rossiya urushdagi yo'qotishlarini O'zbekiston va Tojikistondan kelgan mehnat muhojirlari orqali to'ldirayotganini qayd etgan. 10 mart, ya'ni bugun yangi tahrirdagi konstitutsiya to'g'risidagi qonun loyihasi referendumini o'tkazish haqida qaror qabul qilindi. Unga ko'ra referendum 2023-yilning 30-aprel yakshanba kuni o'tkaziladi. Bugun Oliy Majlis Qonunchilik palatasining O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi to'g'risidagi qonun loyihasi muhokama qilindi. Xususan, konstitutsiya loyihasining 18-moddasi 1-qismi bo'yicha deputat Nodira Jonibekovaning taklifi muhokama qilinib, ushbu qism yangi tahrirda e'lon qilindi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi davlatlar va xalqaro tashkilotlar bilan ikki va ko'p tomonlama munosabatlarni rivojlantirishga qaratilgan tinchliksevar tashqi siyosatni amalga oshiradi. Shuningdek, konstitutsiya loyihasining 26-moddasi 3-qismiga quyidagi jumla qo'shildi. Hech narsa inson shani va qadr-qimmatini kamsitish uchun asos bo'lishi mumkin emas. Siz bilan Daryo kundaligida Oysanam Bulomjonova bo'ldi. Bizni boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring.